2014 yil may oyidan Yevropaning ko'pchilik mamlakatlarida, xususan Germaniya, Angliya, Shvetsariya va Ispaniyada yosh kelin-kuyovlar uchun maxsus tatuirovkalar urfga kirdi. Siz ko'rayotgan rasmlar esa xuddi o'sha tatuirovkalar qatoriga kiradi. Ularning aksariyat qismi bir-birini to'ldirib tursa, yana boshqalari esa bir-biridan faqat rang yoki kichik bir ko'rinishi bilan ajralib turadi. Bundan tashqari kelin-kuyovlarga mos tatuirovkalar ko'pincha har xil ranglarda bo'ladi. Ular ikkala yoshga ham bir xil vaqtning o'zida chiziladi. Bir-birini to'ldiradigan tatuirovkalar uchun esa mijozlar soatlab o'z vaqtlarini mazkur salonlarda o'tkazishiga to'g'ri keladi.